Futbol tarixidagi eng katta adolatsizliklardan biri 2009-yil 6-may Stamford Bridge Chempionlar Ligasi yarim final javob o'yini Chelsea-Barselona. Futboldagi eng murakkab, eng ko'p tahlil qilingan va eng bahsli o'yinlardan biri. O'yin davomida Chelsea ustunlik qiladi. Ular ancha agressivroq, xavfliroq va ko'proq imkoniyatlar yaratdi. Ammo barchaning diqqat markazi futbolchilarda emas. Uchrashuv bosh hakami Tom Henning-Avreboda edi. Chelsea kamida 4 ta penalti da'vosi bor. Ulardan ikkitasi 100% penalti edi. Dani Alvesning Maludagi ishlatgan qo'polligi Abidal Anelkani yaqqol to'xtatib qolgan. Vaziyat Pikkening ochiqchasiga qo'l bilan to'pni to'xtatgani, ammo hakam hech bir vaziyatga jiddiy reaksiya bermadi. Hatto futbolchilar noroziligi uchun ularni kartoshka bilan jazoladi. Bu bahsli vaziyatning aksari Essening fantastik golidan so'ng sodir bo'ldi. Ammo Iniesta hisobni tenglashtirdi. 1-1 Barselona mehmondagi gol evaziga finalga yo'l oldi. O'yindan so'ng Dider Drogba kameraga yuzlanib, o'ta jiddiy va norozi ohangda "Bu sharmandalikni hamma ko'rib qo'ysin" deb qayta qilgan. Futbolda hali VAR tizimi kirib kelmagan davrlarda yana qaysi adolatsiz o'yinlar yodingizda qolgan? Izohlarga yozib qoldiring.